Assalomu alaykum, men ismim Absalomov G'olib Fozilovich, O'zmed klinikasining direktori. Klinikamizning manzili Sankt-Peterburg shahri, улица Asafyeva, дом 3, корпус 1. Klinikamiz ko'p tarmoqli bo'lib, bizda quyidagi mutaxassislar bor. Хирургический кабинет, терапевт кардиолог, лор, уролог узист, травматолог невролог. Стоматологический кабинет, ikkinchi стоматологический kabinetimiz и гинекологический кабинет. Hamda bizda bundan tashqari oftalmolog va dermatolog vrachlarimiz ham bor. Bizni klinikamiz 10 yildan beri sifatli tibbiy xizmat ko'rsatib kelmoqda. Sizning sog'lig'ingiz biz uchun muhim. O'z sog'lig'ingizga bee'tibor bo'lmang. Mart oyiga Instagramdagi obunachilarimiz uchun 10% lik chegirma e'lon qilganmiz. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz. Bizning ish vaqtimiz har kuni ertalabki soat 10 dan kechki soat 8 gacha.